azizlar yor yordan so'ng dasturning birinchi sonida biz uch yuz ellik nafardan oshiq insonlarni to'ylari bo'lgani haqida sizlarga ma'lumot bergan edik ana shularning ichida avazjon ismli yigit bizga intervyu berganlar va hokimiyat tarafdan uy berilayotganini to'ylarini ham ular tashkillashtirib berayotganini aytgan edilar hozir gapimizga isbot tariqasida hozir ularning uylariga yo'l oldik ketdik bo'lmasam hozir to'yim dekabrda xudo xohlasa inshaalloh keyin hokim buva manga uy beruvdilar endi to'y kuni o'sha uyga ko'chib o'taman biz ijodiy jamoamiz bilan avazjonning xonadonlariga ya'ni toshkent viloyati nurafshon shahriga yo'l oldik yor yor dasturida ishtirok etgan qahramonlarimizning hayotlari ijobiy tomonga o'zgaryapti azizlar farobiy bobomiz aytganlaridek baxtga erishish maqsadida birlashgan kishilar jamoasi fazilatli jamoadir baxtga erishish maqsadida o'zaro yordam bergan xalq fazilatli xalqdir shu tartibda barcha xalqlar baxtga erishish uchun bir birlariga yordam bersalar butun yer yuzi fazilatli bo'ladi assalomu alaykum baxtli bo'ling sog' bo'ling Xo'sh, qo'shiqqaringlar homiylarimiz tarafidan sizlarga sovg'alar yana bir bor assalomu alaykum taklif qilganingiz uchun rahmat avaz aka mana sizni teleekran orqali ko'rishgan o'shanda intervyuda aytdingizki hokimiyat tarafdan uy berildi va uylanyapman dedingiz to'yingizga qancha bo'ldi bir oy bo'ldi juda yaxshi xursandman avvalambor shu ko'rsatuvga chiqqanimga avaa shu zo'r tv ko'rsatuviga rahmat avvalam o'shalar sababli man shu narsaga erishdim agar shu yor yorga man avvalam chiqaman degandim lekin hayajon bosardi uyalardim to'g'risi ro odamlarni ustidan kular ekan haqiqatdan buni man o'zim ham eshitdim odam ustidan kulish emas odam birinchidan baxtli bo'lishi uchun boradi o'sha yerga ishonib sizga o'zi kim tavsiya qilguvdi mana shu yor yorda ishtirok etishingizga yok o'zingiz televizorda ko'rib bordingizmi yo'q man televizorda ko'rdim birinchi hayajon bosardi keyin ishxonada o'zimni hamkasblarim <coughs> shu o'zimdan kichkinaroq endi hamkasbim o'sha bola aytgan aka siz ham chiqishga haqqingiz bor dedi keyin boshida hayajon bosdi keyin telegrammani olib keldi mana mana shunday kirsangiz ro'yxatdan o'tasiz chaqirishadi keyin buni endi o'yladim u pullimikan desam bu pulli emas ekan keyin tekin ekan hammasi bordim kecha o'sha berilgan uyga kecha ko'chib o'tdim to'g'risi agar o yaxshi nechi xona buni aytsam to'xtamurod aka ishonmadi u telefonimda bor rasmi videosi u hovlida o'n xona o'n xona sizga berdimi davlatmi davlat berdi a juda yaxshiya qayerdan shu nroshon shahar o'zidan akangizni ham o'tga yerga borsangiz bo'lar ekan mana ularni o'zini oilasi ularni o'zini uyi bor ha yaxshi yor <laughs> yor ko'rsatuvda ishtirok etganingizda o'n xonali uyda yashayapman degandingiz u kimni uyi edi yo ijarada turarmidingiz yo'q man avlaa uni aytganimda man hayajon bosganda man shu manga berildi deb aytgan endi man avvalaam hamma shu kimga aytgan bo'lsam uzr so'ramoqchiman avlaam uy mana shu uyimni mana shu berilgan xonadon bitguncha o'sha uy manga vaqtincha berilundi u uy aslida yo'li bo'yida snosga tushgan uy buzilayotgan uylara demak ha buzilayotgan uylar keyin mana hozir to'y kuni shu hokim buva bizga shu uyni berdi demak bu uyni o'sha to'yingiz kuni berdilarv sovg'a qilinib mahalla raislari bor <laughs> mana yigirma ikkita mahalla raisi bor <laughs> ekan keyin bizni posbonimiz bor <laughs> shu uchastkavoy profilaktik shu farhod aka ular <laughs> ham kelib bizni shu nima deydi ko'rib hol ahvolimizni so'rab ketadilar qaldaysizlar yaxshimisizlar tinch o'tiribsizlarmi deb so'rab ketadilarshu mana hozir kirib juda havasimiz keldi yangi oila ekansizlar xonadoningiz ta'mirlangan ta'mirlangan yangi xonadonni berishibdi to'yingiz kuni eng quvonarli holat bo'lsa kerak menimcha insonni hayotida ham to'y kuni qandaydir katta sovg'aga ega bo'lish endi kelinoyimizni suhbatga tortamiz kelinoyingizni ismlari nima dono dono qanaqa qilib topdingiz bularni turmush o'rtog'ingizni xolam tavsiya qildilar ko'rgan ekan bularni televideniyada yor yor ko'rsatuvida ko'rganyyo'q ko'rsatuvda ko'rgan ekanlar keyin yaxshi oilani qadrlaydigan qiyinchilik ko'rgan bir gaplashib ko'rmaysanmi deb tavsiya qildilar menga keyin xolam telefon qilib bular bilan gaplashdilar tavsiya nima deysiz shunaqa bitta jiyanim bor deb birinchi telefon orqali muloqot qildingizmi nima bo'ldi boshida telefon orqali muloqot qildik keyincha keyin ko'rib gaplashdik ko'rishdik siz o'zi qayerdansiz men namangan viloyati chust tumanidanman namangan viloyatidan, demak toshkentga kelib ko'rishdinglar Toshkentda ko'rishdinglar yo'q bular bordilar a namanganga siz bordingiz ha hokim bo'lib, mana yangi yil kuni ham keldilar ko'rib ketdilar bizni demak holingizdan doim xabardor bo'lib turadilar mahalla raislarichi mahalla raislari ham kelishadi mana kecha ham kelib ketishdi mana hokimni o'rinbosari ham kelishdi xotin qizlar qo'mitasi ular kelib ko'rib bizni hol ahvolimizni so'rashadi qalaysizlar yaxshimisizlar deb adashmasam bugun ham chaqirib qo'ygansiz ularni hozir kirib kelishsa kerak ko'rsatuvdan kelishadi dedim shu ularni ham o'zini bizga qilgan yaxshiliklari bor hurmatli avaz va to'xtasin bugun sizlar uchun eng ulug' unutilmas voqealarga boy qol chunki bugun nikohingizni tantanali ravishda qayd etish marosimi sizlarning hayotingizda shonli bir voqea bo'lib qoladi sizlar mehrli muhabbatli oliag Bu ikoh sizlarning mehr muhabbatingizni bo'lajak farzandlaringizning baxt esbolini jamol toptiruvchi ajoyib bir oilaning asosi bo'ladi deb umid bildiraman donoxonni qaysi xislatlarini yaxshi ko'rib qoldingiz aynan qaysi xislatlari uchun mana shu qizga uylanmasam bo'lmaydi dedingiz buni xislatlari yoqin joyi bu meni hurmat qiladi meonm men. man ham shu gap gaplashganimda mana bordim o'zim birinchi ishonmadim bordim keyin yuzma yuz biz gaplashganimizda menga beri shu gapirganda odam endi tushunsa bo'ladi mehr bilan gapiradi man bilan baxtli bo'lishga ko'zi yetdi mani ham ko'zim yetdi mahalla raisimiz bor odil aka degan yoshi katta aa bilan biz borganmiz nima deydi namangan viloyati chush shahariga qoraqo'rg'on qishlog'iga bordik mahallaga bordingiz bularni ko'rdingiz to'g'rimi uylariga bordingiz habordik <mahodiki> u avvalamam man o'zimga hmm. faqat mani o'zimga emas u hammaga yoqdida hmm. ham qaynotam qaynoa qaynonamga ham rahmat hmm. no, aytaman hmm. ну shunday qizni dunyoga keltirib aqlli qiz mana hozir hmm. o'qiyapti eng avvalamam endi man baxtli bo'lganimga eng avvalamam rahmat deyman hmm. <mahodiki> pedago pedagogika universitetda nechinchi kurssiz birinchiurs birinchi kursdan endi o'ziz qayerda ishlayapsiz hozir hozir man endi bizi nima deydi sal anaqamiz bor hozir bizni ishxonamizda mahsulotimiz tugagan mahsulot kelsa endi o'sha chaqirishadi man endi o'sha mahsulot kelguncha kutmayman hozir yana bitta ishxonani ko'rdim xudo xohlasa ertaga boraman уже borib ishlab ham ko'rdim endi shu xudo xohlasa man sizlarni kutdik endi ertaga albatta borib o'sha shu hislatlari yoqdi va turmushga chiqishga rozi bo'ldingiz mh azizlar biz bugungi suhbatimizga mahalla raislarini hamda hokimiyatdan bir vakil chaqirgan edik mana hozir qo'ng'iroq qilishyapti menimcha kelishgan bo'lsa kerak yana suhbatimizni davom ettiramiz kelin kuyov bilan suhbatlashgach endi kelinimiz donoxonning uylariga borgan sovchilarni suhbatga tortamiz nurafshon shahar xalq deputatlari kengashining deputatlari to'rt kishidan iborat odamlar Arvaljonni olib qizni uyiga bordik bu qizning uyimi namangan viloyati chust tumanida ekan borib ularning ota onalari bilan bo'lgan voqealarni gaplashib o'sha yerda yigit bilan qizni uchrashtirib hamma bo'ladigan gaplarni gaplashib keldik hamda ular kelib bu yerda to'yni qanaq o'tkazamiz qayerda o'tkazamiz bularni yashi qayerda yashaydi hammalarsini o'rganib kelib ota ona rozilik berdi mana shu agar noyabr oyida biz shu tashrif bilan borgan bo'lsak sovchi bo'lib dekabr oyida biz bularni to'yini o'tkazib ikki yoshga baxt tilab shu baxt koshonasida bularni to'yini o'tkazdik hamda bularga zagsdan o'tqizib o'tkazib ularni qo'liga guvohnoma topshirdik sovchilikka borganimizda ota onasi nihoyatda mehribon mehnatkash ekanligini biz anglab yetdik o'zimizni <coughs> uh, udumlarimizga ko'ra ularni onalari yangalari o'sha nurafshon shahriga kelib gaplashib shu bo'ladigan to'yimizni udumlari haqida gaplashildi avaljonni taniymiz yaxshi bola ishga mehnatkash bola mahalla raislari hokimiyat hammasi bel bog'lab turishdi hozirgi kunda holidan xabar olib turiladi kun ora kunda ko'ramiz hammasidan tinch oiladan biri baxtli bo'lib yashashyapti endi mana mahallangizda necha nafar inson yashaydi va shularning ichida qanchasi ajrashgan hozirgi kunda biza ikki ming bir yuz yetmish yettita aholimiz bor olti yuz o'ttiz ikkita xonadonimiz bor yosh oilalardan o'n to'rtta yosh oilamiz bor hozirgi kunda shu xotin qizlarimiz ishlagan boshqada ishlab anaqa qilgan hozirgi kunda ajrashganlar yo'q yosh oilada anaqamiz yo'q demak yo ichida yo'q ajrashganlar yo'q hozirgi kunda yoshi kattalar o'rta yoshlilarni orasidachi bor to'rtta beshta bor shunaqa vaziyatlar bo'lganmi mana ajrashaman deb mahallaga kelishadi va yarashib ketib yashab ketib shunaqa oilalar bormi yarashib ketib bo'lgan bo'lgan unaqa oilalar bo'lgan birgalikda biz o'sha o'zimizni komissiyalarimiz bor qariyalarimiz olar bor domlamiz bor ota onalar bor hammamiz bir jihatdan bosh borib o'sha yerda hamma anaqasini yechimini joyida bartaraf qilib yechib kelyapti xudoga shukur shu shunaqalardan nechi nafar tashkil qiladi shunaqa shu kungacha man hozir ir bo'lgan paytimda ikki nafar tashkil bo'lish demak yarashib ketib yarashib ketib baxtli oila bo'lib ysto'y arafasida mana shu xonadonni remontlarini qildirib ipidan ignasigacha hammasini tayyor qilib sharoitni qilib berib to'ylarni o'tkazib joylashtirdik shu xonadonga hokimiyat tomonidan berildi hokimimiz muzaffar xodirboyevich o'zlari shaxsan o'zlari bosh bo'ldilar bu tashkilotga tashkillashtirilib hammasi to'y o'tkazilib mana hozirgi kunda baxtli oilalardan biri bo'lib yashab kelmoqda savobli ishlarga qo'llarini cho'zgan bizni bo'limimiz mahalla va oilani qo'llab quvvatlash bo'limimiz uning hokim o'rinbosari qaharov bahodir bahramovich ham bosh qosh bo'ldilar ularga biz barchamiz ham shunaqangi bir yaxshi inson ularga minnatdorchilik bildiramiz bundan keyingi niyatimiz shu oila oyoqqa turguncha hammamiz bosh bo'lib bir savob ishga biz ham qo'l urdik degan niyatimiz borda shu shu niyatlarimiz amalga oshishiga biz ham tilakdoshmiz rahmat kattakon ikki yoshga baxtingizga ko'z tegmasin deb dasturimizni davom ettiramiz yor yor dasturida nafaqat o'zbekistonliklar balki rossiya xitoy qozog'iston misr arab respublikasidan ham ishtirokchilar ishtirok etishyapti ismi muhammad ali hasan ali hasan in misr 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 ana muallim muallim misrua arab tilidaarabarab arab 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 tili bo'yicha dars beradilar ekanlarva tarjimon в униите преподаете University, Cairo yeah. University. One yeah. university, uh -huh. university and the Cairo I have three degrees. <laughs> one, social worker, uh -huh. sociology, and one, teacher. Teach me the homa assalomu alaykum assalomu alaykumvaalaykum assamum assalom bo'laa albatta yer yuzida inson zotiki bor bir birini tilini bilganligi uchun va tilni bilmasa ham hurmat yuzasidan o'zining tilida qanaqa salomlashishsa bu albatta o'sha inson uchun bir hurmat belgisi hisoblanadi to'g'rimi ho'p keling avvalo siz bilan tanishaylik marhamat mani ismim bahromjon shanxay constructionda ishlaymiz birga man haydovchiman bu oshpaz har kuni ishda biz bu yigitimiz endi hozir bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yil tug'ilgan boshqa tillarni bilmaydi xitoy tilini biladiyu hozirchalik lekin o'rganish niyati bor oilasi bilan o'n besh yil oldin ajrashib ketgan lekin niyati o'zbekistonda qolish boshqa uylanmaganmi yo'q o'zbekistonda qolib shu yerda yashash hop sizga savol endi vang bu o'zbek qiziga uylanmoqchimi yoki o'zbekistonda yashayotgan xitoyliklarga uylanmoqchimi farqi yo'q turmush o'rtog'i qidiryapti o'zbek qizlariga uylanishni xohlarmidingiz demak biz vangbo bilan bo'lgan mana shu hozir to'g'ridan to'g'ri muloqotimizda aytyaptilarki demak bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yilda tug'ilgan ekanlar o'n besh yil bo'lgan ekan ajrashganlariga ammo olti oydan beri toshkentda istiqomat qilayotgan ekanlar biz hozirgina savol berganimizda siz o'zbek qizlariga uylanishni xohlarmidingiz desak ular haqiqatdan ham men xohlardim o'zbek qizlariga o'ylanishni deyaptilar vangbo bo'lmasa dasturimizda xush ko'rdik albatta bizga qo'shni davlatlardan juda ko'plab kelishyapti siz birinchisi emassiz va ham Xo'p, azizlar demak uzoq davom etayotgan muzokaralardan so'ng shu narsani sizlarga aytishim mumkin bo'ladiki Wang vangbo ayni damda toshkentda yashayapti lekin ijarada yashayotgan ekanlar biz aytyapmizki ularga birdan uy olib keyin kelmabsiz-da dasturimizga deyapmiz ular aytyaptilarki o'zbek ayollarini shunaqangi qadami qutlug' bo'lar ekan va oilaga nisbatan xuddi bizni ayollarimizga o'xshagan ularda ham bir fidoyilik bor ekanki men xudo xohlasa niyat qilyapman aynan o'zbek qizlariga uylanishni deb amina opa assalomu alaykum assalom muhabbat xonim shimiz zamonbi шүкір жақсым шүкір жақсы өзіңіз жақсымысыз жақсы келдіңіз ба жақсы келдік қазақстандар орында ма қазақстан орында бәрі жақсы өзбекстан халқына сәлем айтамыз үлкен зор денсаулық тілейміз ол бақытты болсын аспандар аспандары ашық болсын е өзіміз де келіп қалдық сіздерге сіздің передачаңызды көрдік Ө, пі, нені бағдарламаны қарап сіздердің тоғыз передач девять передач қазақстанда да ма хаммасы Ютубтан қарадым интернеттен Ө, бір нелюфар қарындасым бар осы андижанда тұрады ол кісі айтты барыңыз барыңыз көріңіз осы нені бағдарламаны көріңіз деп передачу посмотрите деп өзім енді жасым 56-ға келді. ko'rinishingiz unaqa emas o'zim ajыrashқan emеsman ayelim qaytiс bo'lgan ha ha екі мың төртінші жылы рак желудкадан қайтыс болды екі балам қалды ұлым қазір жиырма алтыда үйленгaнmi жоқ үйленген емес студент консерваторияда оқиды биыл Қазақстанда? qozog'сtondami қызым бар жиырма бірге келеді университет бітірді қазір магистратурада оқиды екеуі де нұрсұлтан қаласында тұрады мен өзім жалғыз қалып қойдым жалғызлық жаман жалғыздық тек құдайға ғана жарасады ғой құдайғa yarasadы nechi yil yashadingiz xotiningiz bilan он жыл бірге болды 94 төртте үйлендім 1994 мың Ғо, одан кейін сол балам туды қызым қыз o'g'iл жақы боан аoлingiz жақсы моман тәрбиелі көрген тәрбие көрген ер адам сыйлайтын арманда кетті мұрат murod aka xudo xohlasa hammasi болады bo'ladi omina opa endi xudo xohlasa qozog'iston respublikasidan kelgan murad nurtazin ellik olti yoshdagi akaxonimizni bugun ilohim baxtlari ochilsin deymiz va birinchi beradigan savolim murod aka nega aynan yor yor dasturiga keldingiz va nega aynan o'zbek ayoliga uylanmoqchisiz өзбекстан республикасында тек қана ө, не только узбечки живут қазақтар да бар казачки тоже живут да қырғыздарымызданастотридцатьять қарақалпақстанмыздар бар да нацнац көп бұнда да енді бұл сіздерге келгенім Да, то, что я пришел, это у нас тоже есть передачи. Барболайк, ты индиакс, Ахдар Ламовар, А, Слардахам, <да>. <говорит> у вас тоже есть, да, такая передача, да? Хослайк, ты а они передачи есть, но там участвуют 25 лет, 26 лет. До Девч... 30 лет и девчата да, и да, да. парни. Да. да. А -га. мы а стараемся, чтобы не замужние не приходили. А. Не зам... У нас не все Мы хотим, Я что... поэтому, и, да. когда я увидел в вашей передаче, что приходят взрослые Разведемые, мужчины, да. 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 уже за 60 лет, да. за 70 лет. За 80 Ах, даже. Ах, за колдаркин, это кордом. Да, да. была передача кин кордом, и козм дед А. Кордом... А, он да, да. да. diskomfort bo'ladi da bizdaanda yigirma besh yoshni orasida qalay o'tiramin ha yo'g' endibiza endi ulay bo'lmaydi yigirma besh yigirma to'rt hali erga tegmagan uylanmaganlar o'zi baxtini topib ketadi biz endi mana bu h yoshi o'tganlari o'shalarga qiynalganlarga qo'limizdan kelsa yordam bermoqchimizda qadrli muxlis ayni damda bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz demak qozog'iston respublikasidan bizda kuyovlikka nomzodimiz murad nurtazin kelganlar ellik olti yoshdalar ahli ayollari vafot etganlar suv xo'jaligi ta'minotida faoliyat yuritadilar lekin bilasizmi bularni bitta aytgan gaplari menga juda ham yoqdi juda ham menga xush keldi qozog'istonda ham xuddi shu yo'nalishdagi ko'rsatuv bor ekan ammo bunda faqat yoshlar ishtirok etishar ekan biz esa mentalitetni hisobga olgan holda turli yoshdagi insonlarni o'z dasturimizga chaqiramiz va iloji bo'lsa albatta o'ttiz yoshdan keyingi yoshlarni va ayman yolg'iz qolgan aynan ayollar yoki erkaklarni biz dasturimizga ko'pincha chaqiramiz ular murojaat qilishsa yo'q demaymiz chunki murat aka hozirgina aytganingizdek yolg'izlik bu faqat ollohga ko'rsatuvda chiqqanlaridan so'ng ularning hayotlarida qanday o'zgarishlar sodir bo'lganligi to'g'risida kelasi dasturlarimiz orqali namoyish etib boramiz yor yor dasturi millatidan irqidan qanday yashashidan ya'ni boymi o'rtaholmi kam ta'minlanganmi yoki imkoniyati cheklanganmi barchani birdek qabul qiladi ko'rsatuvimizning ba'zi sonlarida imkoniyati cheklangan yurtdoshlarimiz ishtirok etishgan edi dasturdan so'ng ba'zilar e'tiroz bildirishdi axir hamma baxtli bo'lishga haqli ku. ko'rsatuvda ishtirok etgan 27 yoshli qahramonimiz bilan kadr ortida suhbatlashganimizda u imkoniyati cheklanganligi uchun turmushga chiqmaganligini chunki mahallasida va qarindosh urug'lari ichida bunday nuqsoni bor insonlar yo'qligini ta'kidlab ko'zlariga yosh olgandi dasturda ishtirok etgach uni efir orqali ko'rib xuddi o'ziga o'xshagan inson yoqtirib qoldi va bir oy ichida to'ylar bo'ldi demak hammaning tengi topilar ekan degan xulosaga keldik ey yashang xolisxon qalaysiz yaxshi rahmat kim bilan keldingiz keliningiz bilan keliningiz bilan a qani keliningiz kelininiz chiqmaydilarmi yo'q yosh bolasi bor a xo'sh xolisxon farg'ona viloyatini rishton tumani rishtondan nechtasizlar oilada uchta qiz bitta o'g'il uchta qiz bitta o'g'il opalariza ha turmushga chiqib ketishganlar ukangiz ham uylangan a akam akam uylaa uyla tisgan siz ota onangiz bilan turasizmi yaxshi assalomu alaykum vaalaykum assalom navoiy viloyatidan kelishgan qayerdan navoiy shahridan shaharshaharsiz <laughs> opaimsiz man xolasiman xolasisiz ha hmm. onasini onasi ham kelgan hozir man yosh bolamga qarab turibdilar ichida <coughs> yo'q shueda ha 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 o'zi o'r shuncha yo'l bosib kelib bular turmushga chiqmadimi yo'q turmushga nima bo'ldi shu o'zini tengi hali uchramadi ha chiqdi tengi emasda eda birov nima yuziga soladi deb opa bermadilar bitta ikkita joyda bironta kasbingiz bormi qizim ha bor nima ish tikuvchilik tikuvchilik hozir ishlaysizmi yo'q hozir xolamga yordam beraman sizga ha nima ish qiladi endi anaqa ko'rpa qoviydida hunari bor yo'q man hozir yosh bolam bor bolamga qarash endi avval qvigansiz yo'q o'zi qaviydi o'zi qariydimi ha hozir buni bolasini boqasi ha bitta ko'rpachani nechi soatga qviysiz bir soatda bir soatda bir soatda bitta ko'rpani teng qavra yaxshi ekan siz ham qolmaysiz albatta albatta ko'rpa qovushni bilmagan ayol bo'lmasa kerak nazarimda chunki hattoki uni san'at bilan qovishni o'ziga yarasha nimasi a tepasidan kichkina olib tagi ham katta bo'lmasdan bitta chiziq bilan chiziq chizib ha azizlar yori yor, yor dasturida ishtirok etib o'z juftini topib baxtli bo'layotgan insonlarning soni kundan kunga ortib bormoqda biz bundan juda ham xursandmiz kelasi dasturlarimiz orqali ana shularning hayotlarini sizlarga taqdim etamiz hozircha esa xayr omon bo'ling